Assalamu alaikum hürmetli kardiyologlar, talabalar, magistrler, klinik ordinatörler. Bugün çap korunca hipertrofiyasının kriterileri doğrusunda yaklaşalımız. Ve asosan çap korunca hipertrofiyasının EKG kriterileri ve echo kriterileri doğrusunda yaklaşalımız. Hazırki kunda körüp duruyapımız cüda köpçilik EKG'lerde hipertrofiya haqiqatan bormi, yo'qmi? Chap qorincha gipertrofiyasi yozilgan xulosalarni juda ham ko'p ko'ryapmiz. Yoki xuddi shunday echo xulosalardan ko'rsatkichlar to'g'ri kelmasa-da, chap qorincha gipertrofiyasi degan xulosalar mavjudligini ko'rib turibmiz. Gipertrofiya deb qo'yish uchun butun dunyo bo'yicha tan olingan özünün kriterileri var ve bana şu kriteriler yoksa bugün yaklaşalımız. Çap korunca hipertrofiyasının EKG kriterileri bu Avrupa Kardiyologlar Asosiatsiyasi tomonidan tavsiye kılıngan Sokolov Lyon kriterilerine asoslanış gerek. Demek bunda S Weber plus R V5 katta bo'lish kerak 35 mm'dan. Masalan, V1'dagi ko'rinish mana bunday ko'rinish bo'lsa, V5'da taxminan shunaqa ko'rinish bo'lsa, biz S ning chuqurligiga masalan, chuqurligini sanasak, katakchalar sonini sanasak 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, masalan 19 plus endi V5'dagi R'ning balandligini hisoblaymiz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, masalan 18 barobar 30 7 37 milimetr, yani 37 milimetr, yani Sokolov Lyon kriterileri boyunca 35'dan balan bölse bu çap korunca hipertrofiyası kriterisiga kiradi. Bundan taşkarı AVL tarmoqdagi R tishcha balanligining 11 milimetrga teng ve undan balan bölüşeyen çap korunca hipertrofiyasını bizge ispatladı. Demek birincisi bana bu Sokolov Lyon kriterisi bölse, ikincisi AVL'da R balandigi 11 milimetrge teng ve ondan katta bölüşü. Bu ikinci kriteri. Üçüncü kriteri bu Karnelski voltajlı kriteri. Bunda S ve 3'ge koşu gerek R AVL'ni. Bak üçüncü eken S ve 3'ge koşamız R AVL'ni koşamız. Ana şu yığındı erkeklerde 28 milimetreden köprak bölüşü ve ayollarda 20 milimetreden köprak bölüşü bizge çap korunca borligini ispatlaydı. Demek S ve 3'ge koşamız R AVL'ni. Bana şu 28'dan balan bölse erkeklerde hipertrofiya koyuşumuz mümkün. Ve ayollarda şu yığındı 20 milimetreden katta bölse biz çap korunca hipertrofiyası deyip koyuşumuz mümkün. Keyingi kriteri bu Karnelski voltajlı proizvedeniye. Yok ki Karnel voltaj mahsulotu deb endi tarjima qildik. Bunda S V3 plus R AVL bularni yig'indisini ko'paytiramiz. QRS kompleks davomiyligiga. QRS davomiyligi milisekundlarda davomiyligi milisekundlarda va mana shu
Mana shu yig'indi ko'rsatkich 2440 millisekunddan oshsa biz chap qorinsha gipertrofiyasi deb qo'yishimiz mumkin. Endi hozir aytilgan Sokolov-Lyon kriteriyalarini EKG misolida ko'rib chiqsak, masalan, S Weber sanab chiqsak, demak 5, 10, 15, 20, 25, 30, demak S Weber 30 plus R V5'de 5, 10, 15, 20, 25, 30, 32 plus 32 yığındı böldü 62. Demek bizge 35 milimetreden balan bölse bu çap korunca hipertrofiyası kriteriyası bölüp soblanadı Sokolov-Lyon boyunca. İkinci kriteriyamız aveldagi ertişçe balanligi 11 milimetre teng yoki undan balan bölüşü. Misolimizga qarasak, demak 5, 10, 15, bu yoqdan 2, pastdan 2. 19 mm'ga teng bo'layapti. Bu ham chap qorincha gipertrofiyasi kriteriyalarga to'g'ri keladi. 3-chi kriteriy, demak bu EKG ayol kishining EKG'si. Demak 3-chi kriteriy bizda AVL'dagi R-tishchaga qo'shish kerak V3'dagi S-tishchani. Hozir hisoblaganimizdek, demak AVL'da R-tishcha balandligi 19 chiqgandi plus V3'dagi S'ni hisoblab chiqamiz. Demak 1 5 6 7 8 9 9. Ya'ni 19 ga 9 ni qo'shsak 28 28 mm. Demak bu kriteriy bo'yicha ayollarda 20 mm'dan ko'proq bo'lsa va erkaklarda 28 mm'dan ko'proq chiqsa, mana shu yig'indi biz chap qorincha gipertrofiyasi deb qo'yishimiz mumkin. 4-chi kriteriy bu Karnel voltaj mahsuloti. Demak bunda hozirgi hisoblagan R AVL'ga qo'shiladi S V3 qo'shilgandan keyin QRS kompleksi davomiyligi ko'paytiriladi. Endi bizning misolimizda R AVL bilan S V3 bizning misolimizda 28 chiqgan edi. Endi 28 ni ko'paytirishimiz kerak QRS davomiyligi. Bu EKG 25 mm/s tezlikda olingan. Demak, bir ta kichkina katakcha 0.04 sekund. Endi QRS davomiyligini o'lchasak, bu yerda taxminan 2.5 katakcha chiqyapti. Demak, 2.5 ni 0.04 ga ko'paytirsak, 0.1 0.1 sekund. Buni millisekundga aylantirsak, 0.1 bo'ladi 100 millisekund. Demak, AVL'dagi R ga V3'dagi S'ni yig'indisi oldingi misolimizda chiqgan edi 28 ko'paytiramiz. QRS ning davomiyligi 2.5 katak bo'lgani uchun bu bo'ldi 0.1 sekund yoki 100 millisekund. Demak 28 ni ko'paytiramiz 100 ga barobar bo'ladi 2800 natijasi 2800 bo'lyapti. Demak kriteriy bo'yicha 2400 ga teng yoki undan baland bo'lsa biz chap qorincha gipertrofiyasi deb qo'yishimiz mumkin. Demak bu kriteriy ham to'g'ri keldi. Demak bu bemorda aniq yaqqol barcha kriteriyalari to'g'ri keladigan chap qorincha gipertrofiyasi mavjud. Endi chap qorincha gipertrofiyasining EKG belgilarini to'g'risida gaplashsak, demak chap qorincha gipertrofiyasini aniqlashimiz uchun biz birinchi navbatda chap qorincha miokard massasini bilishimiz kerak. Demak bu ko'rsatkich erkaklarda 88 gramdan 224 gramgacha, ayollarda 64 gramdan 160 gramgacha bo'ladi. Endi bu yerda salgina bir narsani aniqlab olish kerak. Masalan
şu ko'rsatkichdan balandroq bo'lsa yoki shu ko'rsatkichdan kichik bo'lsa, kamroq bo'lsa yoki shu ko'rsatkich oralig'ida bo'lsa bu gipertrofiya emasmi? Masalan, bemorda aytaylik 200 gram massa chiqdi erkaklarda. Bu normami yoki norma emasmi? Buni bilish uchun biz bemorni vaznini hisobga olishimiz kerak. Ya'ni bemor bo'lishi mumkin 50 kilogramlik bemor, bemor bo'lishi mumkin 150 kilogramlik. Masalan, 50 kilogramlik bemor uchun 200 bu gipertrofiya bo'lishi mumkin. 150 kilogramlik bemor uchun 200 gram ko'rsatkich bu normal bo'lishi mumkin. Buni aniqlash uchun, buni farqlash uchun biz indekslangan massa ko'rsatkichlarni hisobga olishimiz kerak. Indekslangan, ya'ni bemorning tana yuzasiga nisbatan formulada hisoblangan ko'rsatkichlarni olishimiz kerak. Demak, Yevropa kardiologlar assotsiatsiyasi tavsiyalariga ko'ra erkaklarda mana shu indekslangan chapqoncha miokard massasi ayollarda 95'dan kichik bo'lishi kerak, erkaklarda 115'dan kichikroq bo'lishi kerak. Ya'ni ayollarda 95'dan indekslangan chapqoruncha massasi 95'dan yuqori bo'lsa gipertrofiya qo'yishimiz mumkin. Erkaklarda chapqoruncha massasi indekslangan chapqoruncha massasi 115'dan yuqori bo'lsa erkaklarda chapqoruncha gipertrofiyasi qo'yishimiz mumkin. Bundan tashqari yana e'tiborli bir ko'rsatkich bor. Bu chapqoruncha devorining nisbiy qalinligi. Chapqoruncha devorining nisbiy qalinligi qanday qilinadi? Qorunchalar aro to'siq va orqa devor yig'indisi va orqa devor yig'indisi KDR, ya'ni konechno diastolik razmerga bo'linadi va buning natijasida bizga относительно толщина стенки yoki chap qoruncha devorning nisbiy qalinligi degan ko'rsatkich chiqadi. Demak, mana shu ko'rsatkich normada 0.42 dan past bo'lishi kerak. Endi turli xil variantlarda, masalan, OTS 0.42 dan past bo'lganda va 0.42 dan baland bo'lganda yoki indekslangan chap qoruncha miokard massasi 95'dan pas yoki 115'dan pas erkaklarda yoki 95 ve 115'dan baland bo'lganda qanaqa ko'rinishdagi gipertrofiya bo'ladi. Buni aniqlab olsak agar, masalan, bemorda indekslangan chap qoruncha massasi 95'dan kichik, ya'ni massa normal va devor qalinligi ham, devorning nisbiy qalinligi ham OTS 0.42 dan past bo'lsa, demak bu holda normal geometriya, ya'ni chap qorunchaning normal geometriyasi, ya'ni vazni ham normal, qalinligi ham normal bo'lsa, normal geometriya deb aytishimiz mumkin. Endi ikkinchi ko'rinish, masalan, vazni oshmagan, lekin OTS chap qoruncha devorining nisbiy qalinligi oshgan. Bu holatda nima deymiz? Bu holatda konsentrik remodelirovanie, ya'ni konsentrik modeli o'zgargan, chap qorunchani modeli o'zgargan, lekin hali massasi o'zgarmagan. Keyingi variant, indekslangan chap qoruncha massasi 95'dan oshsa ayollarda yoki erkaklarda indekslangan chap qoruncha massasi 115'dan oshgan bo'lsa va OTS chap devor nisbiy qalinligi normal bo'lsa, ya'ni 0.42'dan kichikroq bo'lsa, bu nima degani? Bu degani eksentrik gipertrofiya, ya'ni massa oshgan, lekin devor qalinligi oshmagan. Eksentrik gipertrofiya. Endi keyingi variant, demak, indekslangan chap qoruncha massasi oshgan, ayollarda 95'dan, erkaklarga 115'dan va shu bilan birgalikda OTS, ya'ni chap qoruncha nisbiy qalinligi 0.42 dan oshgan bo'lsa, bunday ko'rinishni, bunday yurak geometriyasini konsentrik gipertrofiya deb aytishimiz mumkin. Demak, ham qalinligi oshgan, ham massasi oshgan.
Endi bizda mana bu yurak geometriyalarini bilish juda ham muhim. Shularni hisobga olib, shularga e'tibor berib biz davo taktikalarini bilishimiz mumkin. Bemorni klinik kechishi, kasallikning klinik kechishi to'g'risida qanaqadir xulosalar qilishimiz mumkin. Masalan, mana shu yerda nima deb aytish mumkin? Bu yerda demak qalinlashgan, massa oshgan. Demak, bunaqa chap qorinchada nima bo'ladi? Diastolik disfunksiya bo'ladi. Ya'ni bu qorincha, bunaqa qorincha bo'lmachadan bunaqa qorinchaga qon tushishi miqdori sal kamayadi va bo'shash diastolik disfunksiya vujudga kelishi mumkin. Bunaqa ko'rinishdachi, bunaqa ko'rinishda masalan eksentrik gipertrofiya. Yurak kengaygan, bunda odatda bunaqa ko'rinishdagi eksentrik gipertrofiyalarda aslan sistolik yurak funksiyasi buzilishi vujudga keladi. Mana shu ko'rsatishlarga asosan biz aniq bemorda gipertrofiya bor yo'qligini aytishimiz mumkin va bemorda qanaqa ko'rinishdagi yurak geometriyasi borligini aytishimiz mumkin. Shu bilan bugungi darsimiz yakuniga yetdi. Keyingi sizlarda qanaqadir talablar, qanaqadir qiyin tushunishi qiyin bo'lgan mavzular bo'lsa, kanalimizdagi yoki shu YouTube kanaldagi grupamizda izoh qoldirsangizlar, biz shu mavzuni yengilroq, tushunarliroq, soddaroq tilda tushuntirishga harakat qilamiz va biz sizlarni keyingi video darslarimizda kutib qolamiz. Rahmat.